İctimai tarmoqlarda Toshkent viloyati hududida transport vositasiga taqlangan miltillab turuvchi chiroqlar o'rnatib olib harakatlanayotgan Oq Spark avtomobilining videosi tarqaldi. Holat yuzasidan Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan qidiruv-surishtiruv ishlari olib borilib, haydovchining shaxsiga oydinlik kiritildi. Ma'lum bo'lishicha, Toshkent shahrida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan fuqaro tomonidan joriy yilning 22-iyul kuni do'stining nikoh to'yida o'z avtomobilida boshqa fuqarolar hayotiga xavf tug'dirgan harakatlarni amalga oshirganligi, shuningdek, transport vositalarini erkin harakatlanishiga to'sqinlik qilganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu holat yuzasidan avtolov haydovchisiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtolov vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Og'aynim to'yga borayotgan paytimda Spark avtomashinasiga migalka olib qo'yib, to'yda yurganman. Shu ishlarimdan uzr so'rayman. Yoshlik qo'ydim, boshqa qaytarilmaydi. Kechirim so'rayman. Bu yigitcha qilgan ishlari qonunda taqiqlanganini, o'zi va o'zgalarning hayoti uchun xavf tug'dirilishligini yaxshi bilgan. Biroq internetda o'zini ko'z-ko'z qilish istagi qonunlardan ustunlik qilganga o'xshaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lgan avtolov endi biroz muddat jarima maydonini bezab turadi.